Dadasi, yaxshi haydayapmanmi? Вообще zo'r, yorib yuboryapsan. Boshidan boshlaymiz. Qara, shuncha o'rgatdim. Endi o'zing sekin yurib orqaga olib chiqchi. Задний ga yurish uchun erga qo'yishing kerak. E, g'alati-yu, jahlingiz chiqmaydimi axir? San срочно farosating bilan yarashib olgin. Aha, yaxshi. Sekin to'g'riga yuraverasan. Keyin qayerga yuraman? Lokatsiyaga qarab ketsang adashmaysan. Aha. E, nima qilyapsan? Yo'lga qara. A, o'zingiz lokatsiyaga qarab ketdingiz-ku, siz yo'lga qarashingiz kerak. A? Sanga havasim keladi, свежий miyang bor. Umuman ishlatilmagan. O, shilqim birov xotiniga signal chalishga uyalmaysanmi? Manimcha 15 sekunddan beri yashilda to'xtab turganing uchun chaldi. Man o'zi yaxshi haydayman, siz gapirib chalg'ityapsiz. Ha, bo'pti, jim ketaman. Voy, nimani buring, qatga bosing? Voy, gapiring, o'rgatib keting menga. Voy, dod. Так, tushunarli. Pampers to'lib qopti. Olib kelib bersangiz almashtirib beraman. Xo'p, Ha, aytgancha свечи ham olib olinglar. Ey, nima bu? Mashinaga pampers kerak ekani nechilik taqiladi? 45lik. E bo'ldi. Endi umuman mashina haydamaysan. To'g'risi, mashtimga keldi. Uzr dadasi, lekin man siz o'ylaganchalik hech nimani bilmaydigan ahmoq emasman. Uzr onasi, man seni xafa qilmoqchi emas edim. Ketdingmi? Ha, свеча nima bo'ldi? Ha, mana. Aytgancha buni mashinani qatiga tiqadi. Xotin, xotin. Meni chaqirdingizmi dadasi? Yo'q, qo'shnini chaqirdim. Qo'shni xotiningiz emas-ku? Odam yomon charchadi. Krujkada suv olib chiq. Ichganimi? Yo'q, ichiga baliq solib boqaman. Hormang dadasi, isib ketmadingizmi? Yo'q, muzlab qolay dedim. Ish qilganda odam sovqotadi-yu, kurtkamni olib chiqib bersang kiyib ish qilaman. Dekabr hozir. Ovqat pishdi. Yeysizmi dadasi? Yo'q, yemayman. Ariqqa olib chiqib to'kamiz. Dadasi, uyda hech nima qolmagan. Bozorlik qilib kelaylik. Ha, itday charchagan paytda og'ir narsalarni ko'tarib bozor qilish rosa yoqadi-da. Ha, o'shanga aytdim-da. Тупой. Alo. Ha? Ha, yo'q, adashib tushdingiz. Kim ekan dadasi? Bilmadim, adashib tushibdi. Nima adashib tushibdi? Nimaga adashib tushibdi? E, uzr. Hozir so'rayman. Alo. Ne adashib tushdingiz menga? Xotinim so'rayapti. Assalomu alaykum, kartochka bormi? Yo'q, kartochka yo'q bu yerda. Mana bu turib. Mana bu sholg'om. Mana bu bodring bilan pomidor. Ya aka, bu pomidor bodring emas, Nima unda? tarvuz bu. Va, aytgancha so'm yo'q-u, dollar maydalash kerak. Voy, maydalash kerakmi? Ha. Voy, bering, o'zim maydalab beraman. Yo'q. E. Machi? Bo'ldimi? Press qil.